Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Fikra tahlil dasturining navbatdagi sonidamiz. Ramazon oyi. Qalblar yumshaydigan mana shunday oy. Lekin ming afsuski ushbu oydan o'zining jinoiy maqsadlarda foydalanuvchilar ham yo'q emas. Hatto yo'q emas, ko'payyapti ham deyish mumkin. Bot-bot eshitib qolamiz. Ehson niqobi ostida pullar u yerga ketibdi, bu yerga ketibdi. Ming afsuski, o'zi aslida yaxshi niyat bilan ehson qilmoqchi bo'lganlar bilib bilmasa jinoyatlarga sherik bo'lib qolmoqda. Janubiy Koreyada bo'lgan voqea dilni xufton qildi. 600 ming AQSh dollardan ko'p pulni yig'gan. Ehson deb. Ming afsuski, u ham o'zbek edi. Biz o'tgan ko'rsatuvimizda tegishli idoralarning mas'ul xodimlari bilan bu masalani juda ko'p muhokama qildik. Masalaning huquqiy tomonlarini muhokama qildik. Qanday jinoyat, buning jazosi, oqibatlari, ko'lami, bu haqda biz batafsil suhbatlashdik va o'shanda aytgan edikki, keyin ko'rsatuvda biz albatta bu haqda ulamolarimiz bilan ham, siyosatshunoslarimiz bilan ham suhbatlashamiz. Chunki masalaning ko'p qirrali aslida. Buning huquqiy tomonlaridan tashqari masalaning diniy tomoni bor. Ya'ni siz berayotgan ehson qayerga ketyapti? Siz unga qanchalik mas'ulsiz? Zakot masalalari, sadaqa masalalari kimga beriladi, qachon beriladi degan savollar bor. Bundan tashqari, o'zi G'azodagi bolalarga yoki yana yaqin Sharqdagi boshqa mamlakatlardagilarga deb atalayotgan pullar u yerga yetib boradimi o'zi aslida? Agar yig'ilgan taqdirda ham. Mana shu savollarga javob berish uchun biz studiyamizga ekspertlarimiz taklif qilganmiz. Studiyamizda hurmatli domlamiz Abduvohid domla Ahmadaliyev, O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi fatvo markazi ulamosi hamda hozir bizga siyosatshunos professor Farhod Karimov qo'shiladilar. Assalomu alaykum domla, xush kelibsiz. Assalomu va rahmatulloh. Kattakon rahmat, vaqt ajratib keldingiz. Ramazon oyi bilamiz, sizlarda ham ish ko'p, turli yo'nalishda, ayniqsa fatvo markazi. Tushunishim bo'yicha fatvo markazi telefoni to'xtamasa kerak hozir. Albatta, 24 soat. 24 soat. Bu juda ham ajoyib. Bundan tashqari kelib sizlardan maslahat so'rovchilar ko'p. Ayniqsa Ramazonda nima qilishim kerak yoki Ramazonda zakotimni qayerga berishim kerak, qanday berishim kerak degan savollar juda ham ko'p bo'ladi. Shularning ichida vaqt ajratib keldingiz. Domla, bunga kattakon rahmat. Endi masala o'ta jiddiy edi. Chunki xalqimiz juda ham bir ehson qilishni yaxshi ko'radi-da. Ming afsuski, bundan foydalanuvchilar ham ko'p. Biz o'tgan safargi ko'rsatuvda huquq tartibot organlari xodimlari bilan gaplashdik. 600 ming dollar pul yig'gan. 600 necha ming ham o'zi. Bu yog'i yodimda yo'q. Katta raqam va shunga ishonib berishgan. Demak, berayotganlar, men o'ylamayman hammasi men jinoyatga beryapman, nimadir deb. Qandaydir bir yaxshi niyat deb berganmi, lekin oqibati yomon bo'lib chiqyapti. Shunga sizdan ba'zi bir masalalarni so'ramoqchimiz, ya'ni diniy tarafi o'zi qanday buni. Shunga domla, birinchi savolimiz o'zi ehson. O'zi bu nima va kimga qilinadi? Va qanday qilinadi bu ehson? Shular haqida. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Avvalo taklif uchun rahmat. Darhaqiqat Ramazon oyi munosabati bilan fatvo markazi mana muftiy hazrat tashabbuslari bilan 7-24 formatiga, ya'ni o'sha haftada uzluksiz 24 soat ishlash rejimiga o'tgan. Shu munosabat bilan haqiqatda to'g'ri aytdingiz. Bugungi kunda berilayotgan savollar ko'proq zakot, shu xayr ehson, fitr sadaqa, fidya va ro'za bilan bog'liq savollar. Endi haqiqatda to'g'ri aytdingiz, bizni xalqimiz umuman musulmon inson ishonuvchan bo'ladi. Shu ya'ni oq ko'ngil bo'ladi. Uni ishonuvchanligi, oq ko'ngilligidan, lekin ba'zi bir firibgarlar ham afsuski foydalanish holatlari kuzatilmoqda. Endi ehson bu arabcha so'z. Ma'nosi yaxshilik qilish. Har qanday, u moddiy, ma'naviy bo'lsin, har qanday yaxshilik ehson deyiladi. Endi bu yerda gap asosan moddiy yaxshilik haqida ketyapti, ya'ni sadaqotlar deymiz. Bu sadaqotlar o'zi bir necha qismga bo'linadi, ya'ni farz, vojib va tatavvuq deymiz, nafl. Masalan, zakot, ushur, fidya, tutolmay qolgan ro'zani fidyasi bular farz sadaqotlar. Ya'ni bular majburiy. Majburiy. Endi vojib sadaqotlar bor. Ular ham majburiy, lekin farzdan keyingi o'rinda turadigan. Masalan, qurbonlik qilish qodir odamlar, fitr sadaqasi yoki nazr kabi sadaqotlar bor. Bular endi vojib sadaqotlar. Bulardan tashqari ixtiyoriy qilinadigan ehsonlar bor. Ular tatavvu yoki ikkinchi nomi nafl sadaqotlar. Ya'ni ixtiyoriy ravishda inson kimgadir xayr ehsonlar qiladi. Endi haqiqatda mana o'rinli savol bo'ldi. Ehson kimga qilinadi? Alloh taolo Baqara surasida shunday marhamat qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yas'alunaka madha yunfiqun? Qul ma anfaqtum min khayrin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin.
ya'ni sizdan nima ehson qilaylik deb so'rashadi. Sahobalar payg'ambarimizdan kelib so'rashgan. Masalan, bug'doy ekkan odam, men bug'doyni o'zini bersam yaxshimi yoki un qilib bersam yaxshimi yo sotib pulini bersam, yoki kimdir dehqonchilik qilgan yoki bog'dorchiligi bor, o'sha mevani o'zidan bersam yaxshimi, masalan xurmosi bo'lsa, yoki sotib pulini berganim yaxshimi. Kimdir tojir, ya'ni savdogar, masalan ustuvor sotsa, shu liboslarni o'zidan ehson qilganim yaxshimi yoki sotib pulini berganim. Shunda oyat nozil bo'ldiki, qul ma anfaqtum min khayrin, ayting nima ehson qilsangiz ham yaxshisini qiling. Ya'ni halolini va o'sha o'zingizga ravo ko'rgan yaxshisini, ya'ni o'sha bozorda eng oldi sotilayotganini, hali qolib ketgan, muddati o'tgan, chiriganini emas, yaxshisini qiling. Falil validayn, ota-onaga birinchi navbatda, val aqrobin, qarindosh urug'larga, val yatama, yetimlarga va miskinlar. Sahobalar kimga ehson qilaylik deb so'rashmadi. Nima ehson qilaylik deb so'rashdi. Alloh taolo kimga ehson qilishdi? Ya'ni ular nima ehson qilishni so'rashyapti, lekin javob kimga? Nima uchun desa, haligi bir maqol bor. So'rovchi nodon bo'lsa, tinglovchi dono bo'lsin degan maqol bor. Ya'ni aslida ular nima ehson qilaylik deb emas, kimga ehson qilaylik deb so'rashlari kerak edi. Chunki shariatda nima ehson qilinishi emas, kimga ehson qilinishi muhim. Masalan, bizda xalqimizda, dono xalqimizda bir maqol borki, pulni topish qiyin, sarflash oson. Shariatda ziddi. Ya'ni pulni topishdan ko'ra sarflash qiyin shariatda. Nima uchun desa, masalan siz bir halol kasb bilan shug'ullansangiz, topishingiz halol. Bo'ldi. Hech qanaqa bunda shubha yo'q. Uni o'sha halol topilgan mablag'ni o'rniga sarflash qiyin. Ya'ni har kim ham, ya'ni buni javobi bor. Ya'ni har kim ham buni o'rniga sarflay olmaydi ko'p holatlarda. Shuning uchun Alloh taolo, ya'ni masrif deymiz, ya'ni o'sha qayerga sarflanishligini bayon qildiki, ya'ni nima ehson qilinishi muhim emas. U bug'doymi, nonmi, unmi, pulmi, ustuvoshmi, xurmomi, mevami farqi yo'q. Kimga ehson qilinishi muhim. Shuning uchun birinchi navbatda ota-ona zikr qilindi, oila a'zolar, qarindoshlar, undan keyin mana qo'ni-qo'shnilar. Demak, birinchi navbatda mana boshqa bir hadisda payg'ambarimiz aytdilarki, ibda bi nafsik, o'zingdan boshla, fatasaddaq alayha, o'zingga sadaqa qil. Ya'ni birinchi navbatda inson o'zini birlamchi ehtiyojlarini qondirishi kerak. U moddiy ehtiyojlar. Undan keyin fa in fadula shay'un an nafsik, sendan biron narsa ortib qolsa, falizi ayolik, oila a'zolaringga sarf qil. Fa in fadula shay'un an zi iyolik fali qarobatik, oila a'zolaringdan biron narsa ortadigan bo'lsa, keyin qarindosh urug'. Yaqin, ya'ni yaqin qarindosh, aka-uka, opa-singil, aka-uka, opa-singilning farzandlari, ulardan keyin amaki, ammalar va tog'a-xolalar va ularning farzandlari. Shunaqa bo'lib, ya'ni qarindoshlaringa, atrofidan sekin chiqadi. Atrofidan, ya'ni eng yaqindan boshlab sarf qilinadi. Fa in fadula shay'un an zi qarobatik, endi qarindoshlaringdan ham biron narsa ortsa, fali zi jironi, qo'shnilaring. Va ana qo'shnilardan ortsa mahalla-ko'y, ulardan ortsa ham qishloqlar, ham shaharlar, vatandoshlar. Demak, shariat birinchi navbatda eng yaqinlarga ehson qilishni buyuryapti-da. Ulardan ortsa, asta-sekin demak uzoqlashilyapti. O'zi hali mamlakat miqyosiga chiqqandan keyin o'zi ortmaydi ham o'zi. Albatta. Demak, ya'ni shariatimizdagi bitta biz bilishimiz kerak bo'lgan muhim qoida, ehsonni nima qilingan taqdirda ham, qanday ko'rinishida bo'lsa ham, birinchi navbatda o'zimizdan va yaqinlarimizdan boshlash muhimligi. Ya'ni masrif joyiga yetib borishi. Bekorga Alloh taolo masalan Tavba surasida 60-oyatda innamas sadaqatu lil fuqaro val masakin val amilina alayha val mu'allafat qulubuhum va fi riqab al g'arimin va fi sabilillah va ibnis sabil faridatan minalloh degan. Ya'ni farz, vojib bo'lgan sadaqotlarni hali aytdik-ku, sadaqotlar 3 qismga bo'lindi: farz, vojib va nafl. Farz, vojib, ya'ni zakot, ushur, ya'ni ekinlarning zakotlari, fidya, tutilmay qolgan ro'zani fidyasi yoki mana fitr sadaqasi, qurbonlik, shunga o'xshagan farz, vojib sadaqotlarni lil fuqaro, kambag'allarga, val masakin, miskinlar. Miskin bilan faqirning nima farqi bor desa, faqirni mol dunyosi bor, nisobga yetmaydi. Zakot nisobiga yetmaydi. Masalan, 100 millionga yetmagan, 100 millionga qodir bas odam faqir. Miskin mallo shay ala, hech nimasi yo'q. Hech narsasi. Endi shu yerda savol tug'iladi. Nimaga faqir birinchi keltirilgan? Masalan, miskindan. Aslida miskin birinchi bo'lishi kerak, hech narsasi yo'q-ku. Aslida miskin birinchi bo'lishi kerak. Desa, battagi hikmatni qarangki, hali faqir odam masalan 30-40 million puli bor. Qanaqadir bir biznes qilmoqchi bo'lsa, kamlik qilyapti unga. U ishlab chiqarishmi, do'konmi, tijoratmi, farqi yo'q. Siz unga zakot bersangiz,
siz bergan zakot bilan u o'ziga bir sarmoya qiladida o'sha ishlab chiqarishini biznesini rivojlantiradi, kelgusi yili u ham zakotchi bo'ladi. Zakot beradigan Ha, o'tadi. qancha odamni ish bilan ta'minlaydi, ha, va boqimandalikdan chiqadi. Endi ana miskin hech narsasi yo'q, ha, u boqimanda bo'lib qolgan. Ha? Shuning uchun bersang yeyman, ursang o'laman qabilida-da. Shuning uchun faqir miskindan muqaddam turadi. Qarang. Aslida miskin birinchi bo'lishi kerak, aqlan olsangiz, to'g'rimi? Demak, faqirga, miskinga va o'sha qadimgi zamonlarda omil sadaqa deymiz, maxsus zakot yig'uvchilar bo'lgan. Hozirgi kundagi mana vaqf xayriya fondi Ya'ni qilyapti. vaqtda hozir alohida Alohida zakot fondi bor, nima bo'limi bor. Masalan, shunga o'xshash, ya'ni davlat tomonidan o'sha maxsus belgilangan joylar, o'sha zakot yig'ish fondlariga va davlat uni joyiga yetkazadi. yetkazadi. Val muallafat qulubuhum, to'rtinchisi qalbi islomga oshno qilingan, ya'ni boshqa din vakillari bo'lgan. Va firriqob va qullar, ya'ni u zamon hozir yo'q, bu ikkosi yo'q endi. Va val g'orimin qarzdorlar. Va fi sabilillah va Xudoning yo'lidagilar, ya'ni ilm talabida yurgan, masalan, tolibi ilmlar deymiz. Va ibn sabil va musofirlar. Endi shu yerda o'sha 8 toifani Alloh zikr qilgan bo'lsa, undan 2 ta toifa chiqib ketdi. 6 ta qoldi. Faridatan minalloh, bu Alloh taolo tomonidan farz qilib belgilab qo'yildi. Ya'ni agar siz zakotni bulardan boshqaga bersangiz o'tmaydi. Sizdan o'tmaydi. O'tmaydi, soqit bo'lmaydi zimmada. Demak, Alloh o'zi bekorga buni bayon qilayotgan yo'qda, ya'ni bu muhimligidan. Ya'ni bu shu darajada ahamiyatliki, ya'ni inson zakotini yoki o'sha fitr sadaqasini yo fidyasini kimga berayotganini, joyiga borayotganini bilish kerak u. Bo'lmasa ado bo'lmaydi, soqit bo'lmaydi. Niyatim yaxshi edi. Yo'q, u o'shaning uchun, ya'ni bizning shariatda bir muhim qoida borki, ma'lumotni tekshirish. Har qanday ma'lumot. Ya'ni Alloh taolo Hujurat surasida ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ey mu'minlar, sizlarga bir fosiq xabar keltirsa, uni tekshiring. Masalan, mana oddiy payg'ambarimiz hadislarini ham ming ishonchli roviylar rivoyat qilsa ham uni tekshirilgan. U sahihmi, u hasanmi, u zaifmi, u masalan to'qimami? Ya'ni bo'ldi, payg'ambarimiz aytibdilar deb ishonib ketilavermagan. Payg'ambarimizning so'zlari bo'lsa ham tekshirilgan uni darajasi qanchalik. Chunki islomda bir narsa borki, o'sha keltirilayotgan ma'lumot yolg'on bo'lib, shuni natijasida qancha odamlar ham moddiy ham ma'naviy zarar ko'rmasliklari uchun har qanaqa ma'lumotni tekshirishga buyuriladi. Buni ehson berayotganda odam tekshirishga biroz xijolat bo'ladigan joylar. Endi bu narsani qanday qilinadi desa, masalan, bugungi kunda mana meni oldimga deylik, bir odam yordam so'rab kelsa, men xo'p deymanda, uni manzilini, aloqa, masalan, kontaktlarini olib qolaman, telefon raqami boshqa, va uni darrov qaysi mahalla fuqarolar yig'inida yashaydi. Raisi bilan bog'lanib turib, shunaqa fuqaroyingiz bor ekan, yordam so'rab keldi. Haqiqatan shu muhtojmi, muhtoj emasmi desam, raislarda 100% ma'lumot bo'ladi, masalan. Yoki o'sha qo'ni qo'shnisi bo'lishi mumkin, yaqin insoni bo'lishi mumkin. Masalan, men hozir zakot bermoqchi bo'lsam, u odamni tekshirishim shart. Tekshirish kerak albatta. Chunki siz qayerdan bilasiz, balki firibgardir, masalan. Aldab shuni bir kasb qilib olgandir. O'zi agar shunaqa bo'lsa, mendan o'tmaydi u. Unda ya'ni zakotim qolib ketadi. Qolib ketadi. Shuning uchun siz surishtirib, tekshirib keyin berish kerak bu narsa. Narigi odam xafa bo'lish bo'lmasligidan qat'iy nazar. Yo'q. Chunki biz qayerdan bilamiz, balki u o'zi qodir bo'lib turib, mana aytyapmiz, 100 millionga qodir odam ola olmaydi, masalan. Boy bo'lib turib, u aldayotgan bo'lsa, ya'ni bizni ishonchimiz suiiste'mol qilayotgan bo'ladi. Keyin yana bu yerda bitta narsa bor, zakot, umuman shu farz vojib sadaqotlarda tamlik degan narsa bor. Ya'ni mulk qilib berish o'sha zakotni. Ya'ni bu degani imkon qadar o'sha boy odam zakotini yoki boshqa vojib sadaqotlarini o'zi qo'li bilan berishi. Ya'ni ko'p hollar bizda haligi vakilga topshirish bor-da. Masalan, bir odam keladi-da, kambag'alning nomidan vakil bo'lib keladi. Shu zakotingizni bering, men yetkizaman deydi. Aslida biz uni bilmaymiz. Yetkazadimi, yo'qmi, qanchasini yetkazadi masalan. Ya'ni vakilga topshirib qo'yamiz-da. Ya'ni biz o'ylaymiz, mana men buni vakil qildim, bo'ldi. Mendan soqit bo'ldi deb o'ylaymiz-da. Unda ham soqit bo'lmadi. Shuning uchun deymanki, hozir men ko'ryapsiz-ku, ijtimoiy tarmoqda boshqada falonchi kasal deb turib, pul yig'ib, masalan, o'zlashtirish, boshqa holatlar bo'lyapti. Shuni oldini olish uchun ham imkon qadar o'zingiz bersangiz, bilib joyini topib, shunda
ko'nglingiz to'q bo'ladi, joyiga boradi va tamlik hosil bo'ladi. Ya'ni siz mulk qilib berasiz-da o'sha. Siz tekshirishdan uyalmaslik kerak. Uyalmaslik kerak, bu uyaladigan narsa. Chunki bu farz vojib haqida kelib ketyapti-da gap bu yerda. Demak, farz vojib bo'lgan ehsonlarni, ya'ni berish kerak bo'lgan sadaqalarni agar joyiga bermasa, soqit bo'lmaydi. Soqit bo'lmaydi. Bu nozik masala-da bu. Shuning uchun bunga gunohkor bo'lib qoladi. Endi bu masalan zimmasidan soqit bo'lmagandan keyin xuddi bermagan deb farzi bajarmagan bo'lib qoladi. Shu nozik joyi bor. Juda nozik masala. Domla, keyin mana bir masala bor. Mana soqit bo'lmadi. Bu bitta masala. Endi bergani jinoyatga sarflanib qolsa-chi? Bergan odammi bunda aybi bormi yo'qmi? Bu endi bu oldingi holatdan ham yomon. Masalan, xo'p, endi kambag'alman dedi, berdi, u aldagan bo'lsa-ku, masalan, tushib qoldi. Lekin siz aytmoqchi, jinoyatga sarflasa, aytaylik, mana terrorizmga, ekstremizmga sarflayotgan bo'lsa, bu yerdagi nozik joyi shu yerdaki, Alloh taolo Moida surasining 2-oyatida va ta'avanu alal birri vat taqvo va la ta'avanu alal ismi val udwan. Ya'ni yaxshilik va taqvo yo'lida o'zaro hamkorlik qiling, ammo ma'siyat, adovat yo'llarida hamkorlik qilmang degan. Demak, bir inson bir zulmga yoki shunaqa jinoyatga aloqador bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bu tomondan qilingan ehson o'shanaqa yomon ishlarga sarf bo'ladigan bo'lsa, bevosita bilan aloqador bo'lib qoladi. Sherikmi? Sherik bo'lib qoladi, hamkorlik qilgan bo'lib qoladi. Shuning uchun hozir mana ko'ryapsiz, globallashuv zamoni, masalan, bir axborot 2 daqiqada yer yuzini boshidan boshiga boryapti. Ijtimoiy tarmoq orqali hozir yer yuzini istalgan joydan turib odamlarni masalan boshqarish, boshqa holatlar bo'lyapti. Va xususan shunaqa bugungi kunda aldovlar ko'p ijtimoiy tarmoqlar orqali. Shunaqalarga aldanib, masalan, u niyati yaxshi uni masalan. Lekin u mablag' Alloh saqlasin boshqa maqsadlarga sarflanadigan bo'lsa, demak bu ham hissa qo'shgan bo'lib qoladi. Shuning uchun yanada qo'rqinchli. Ali aytadi, birinchisidaku Ali jazosi o'zingga, ya'ni tushib qolganing va zimmangdan soqit bo'lmagan. Ikkinchisi esa jinoyatga qo'shimchasiga sheriksan ham. Sherik bo'lib qoladi. Bu yanada qo'rqinchli. Xudo saqlasin. Endi to'g'ri, bu o'z ko'rsatuvni qilishimizdan maqsad ham hozir internet, endi globallashuv aytganingizdek internet davri, buning ustiga sunniychilik davrida yashayapmiz, domla. Deepfake'lar, ya'ni soxta videolar, ovozlar chiqarish bugun murakkab emas. Deylik, o'sha nochorlar nomidan chiqayotgan video yoki falonchi joyga yordam beramiz degan narsalar juda ham ko'p, ayniqsa mana internetda. Yaqin Sharq bekorga aytmaymiz. Ming afsuski, aslida Yaqin Sharq bu sivilizatsiyalarning otasi. Lekin bugun ba'zi jinoyatlarni eng ko'p amalga oshirilayotgan joyga aylanib qolgan. Mana o'tgan safar huquq-tartibot idoralari xodimlari kelishganda, ming afsuski o'sha yerda o'zbeklar qilayotgan jinoyatlar ham bordi. Masalan, o'sha Sad Muxtor to'g'risida ko'p aytishadi. O'zbekistonlik emas albatta, lekin millat o'zbekda. Qirg'izistonlik, hozir Qirg'izistonda qidiruvda ekan va turli guruhlar tashkil qilib, turli nomlar bilan yig'ish, mablag' yig'ish va endi u qayerga sarflanyapti degan masala bor. Chunki mana juda ko'p ulamolar aytgansizlar, Suriyada musulmonga otyaptimi? Bu axir nima degani? Bir insonni, gunohsiz insonni halok qilish jazosi qanday? Mana shunday masalalar turganda bugun endi boshqachasiga, ya'ni yoki buni moliyaviy terrorizm deyilyapti yoki shunga o'xshagan nom ketyapti. Endi faqat birgina qurol ko'tarib yurish emas, uni moliyalashtirishga hissa qo'shib qo'yilyapti. Studiyamizga bugun mana shundan jabr chekkan insonlar ham bor, ya'ni aldanib qolgan insonlar ham bor. Endi ularga ham so'z bersakda, domla, keyin ularning holatini siz bir diniy tarafdan ham bizga biroz taftish qilib bersang, keyingi insonlar bunday aldanib qolmasliklari uchun, demak, studiyamizda mana shu masalada aldanib qolgan insonlardan akamiz, ism familiyalarini aytmaymiz, hurmatli kuzatuvchilar. Ataylab o'zim so'ramadim ism familiyalarini. Adashib aytib qo'ymaslik uchun ham ularni ko'rsatmaymiz, lekin ular studiyada va o'zlari bilan bo'lgan voqealarni aytib beradilar. Marhamat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Men o'zimda bo'lgan holat, internet ijtimoiy tarmoq shu Instagramda o'zini Sad Muxtor degan profili bilan o'sha G'azodi falastinlik bolalarni shu och nahorda suvga muhtoj bo'lib qolgan holatlarni videoga olib, o'sha kichkina videolar qilib qo'yib, ehson qilinglar degan videosini ko'rib, shu yuraklarim g'alati bo'lib ketib, aloqaga chiqib, shu plastik orqali pul o'tkazganman, ehson qilib.
u bolani kimligini bilmaganman. Shu G'azodiy falastinlik bolaga shu ehson qiladigan bola deb o'zbek tilida gapirganligi uchun shu o'zbekistonlik bola bo'lsa kerak deb bilmasdan shunga ehson qilganman. Keyin bilsam bu bola shu Suriyada terrorchi tashkilotlarning a'zosi ekan, qirg'izistonlik, o'zbek millatiga mansub. Bu o'sha tashlalayotgan ehsonlarning hammasini shu terrorchilar yo'lida ishlatayotganini keyin bilib qoldim. Bu internetda, ijtimoiy tarmoqlar hozirgi paytda shunaqa bo'lib qolganki, bilmasdan hech kim bilan aloqa ehson qilish kerak emas. Hozir bu yerda shu ehson qilish, kimgadir yordam berish, qayerdadir quduq qazdirish degan videolar qilib, video tashishadi, pul tashing, mana shunaqa qilamiz deyishadi. Ularga mutlaqo ishonish kerak emas. Mana savol bor. Endi aka deb murojaat qilaman, chunki biz anonim qoldirishga va'da berganmiz. O'zi ehson qilishga joy qidirib yurganmidingiz? Ya'ni men aytmoq bo'ladi-ku, odam o'zi mana men ehson qilmoqchiman, kim haqdor deb qidiradi o'zi. Shunday holatdamidingiz yoki sizga nimadir jiddiyroq ta'sir qildimi? Menga jiddiy ta'sir qilgan joyi o'sha tip bolalarning holati. Siz uni aynan o'sha Sa'd Muxtorni ham G'azoda deb o'yladingizmi? G'azoda deb shunga G'azoda Falastindaman deb gapirdi-da u. Yo'q, G'azoga endi hali ming afsuski qush uchib kirmayapti, qush uchib chiqmayapti degan gap bor-da. Lekin siz uni G'azoda deb o'yladingiz. G'azoda emas, Falastinda mana bolalarning holati deganda o'sha yerda o'shalarga yordam beryapti degan deb tushundim-da men. O'sha yerdaligini o'sha yerda bo'lsa kerak deb o'yladim men. Chunki G'azoda mana falastinlik bolalarning holati deb, mana suv ham pul bo'tdi deb gapirgan joylari bor. O'shani ko'rib, ehson, meni ham qanaqadir hissam tegsin shu bolalarga deb ehson qildim-da. Keyin bilsamki, bu Suriyada o'sha terrorchi tashkilotlarning a'zosi ekan. Hamma tashalgan ehsonlar hammasi shu yoqqa ketayotganligini keyin bildim. Afsus domla. Ming afsus. Mana shunda bir savol. Hali G'azo ahliga yordam yoki yetimlar uchun xayriya deb shular haqida biroz ma'lumot bersang, ya'ni buni hukmi qanday? Buni tekshirish qanday? Mana siz boya tekshirish degan muhim noqonaydi. G'azo masalasini tekshira olmaymiz ham. Endi birinchi navbatda to'g'ri, har qanaqa musulmonni, masalan, u yerdagi o'sha bolalarni, musulmonlarni ahvol befarq qoldirmasligi aniq. Har qanday odam yuragi eziladi. Lekin birinchi navbatda mana hali ham ta'kidlab o'tdik, ehsonni inson o'zini yaqinlari va ulardan ortsa o'zini yurtdoshlariga qilish kerak. Masalan, xususan mana o'sha zakotlar, fidya yoki ushur kabi farz vojib sadaqotlar borasida kitoblarimizda va naqluha ila baladin akhar, boshqa mamlakatga yoki boshqa shahar, boshqa joyga uni ko'chirib, ya'ni yuborishlik bu makruh hisoblanadi. Bu fiqh. Fiqhiy qoida bu. Ya'ni shu farz vojib sadaqotlarni o'zini yurtidan boshqa yurtga yuborishlik makruh amal sanaladi. Chunki o'zimizda mana qancha ehtiyojmand oilalar bor yoki mana yetim yesirlar bor. Bu birinchi masala. Ikkinchidan mana to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, o'sha hatto qush ham uchib kira olmaydigan holat. Ya'ni biz yaxshi niyatda yuborganimiz bilan u G'azoga yetib bormaydi. Chunki to'siq bor u yerda. Albatta. Shuning uchun ya'ni buni huquqiy tomondan ham bir tekshirish kerakki, xo'p, men ehson qilganim bilan u boradimi yo'qmi? Mana bizga ham ko'p murojaatlar bo'ladi-da. Shuni qanaqa qilib qilsak, buni masalan davlat miqyosida rasmiy holatda qilish mumkin. Mana davlatimiz rahbari tomonidan xabaringiz bor. Falastindan mana 100 nafar o'sha ehtiyojmand, kasalmand insonlarni olib kelib, mana davolatildi, reabilitatsiya qilindi, mana Chirchiqda sanatoriyaga hamma sharoit qilib berildi. Biz mana hattoki har jumada juma namozini o'qib berish uchun shu fatva markazining ustozlari navbati bilan borib, ularga o'sha juma namozlarini o'qib, juma xutbalarini qilib, ularning hollaridan xabar olib, imkon qadar ko'ngillarini so'rashga harakat qildik va ularni hozir mana O'zbekistonda xohlaganlarini olib qolindi. Ya'ni shu O'zbekistondan boshpana berib, masalan, shunga o'xshagan davlat miqyosida ishlar amalga oshirilyapti. O'zbekiston BMT fondidan pul ham o'tkazdi o'zi. Demoqchi bo'lganim shunaqa rasmiy orqali o'tkazilmasa, rasmiy yo'llar bilan bunaqa kimlardir shaxsi noma'lum yoki mana boshqa davlat fuqarosi bo'lgan, o'sha Qirg'iziston fuqarosi bo'lgan Sa'd Muxtorga o'xshagan shaxslar orqali yetib bormasligi aniqda bu narsa. Masalan,
Ya'ni u boshqa g'arazli yo'llarda ishlatishi aniqda. Bitta u emas, masalan boshqalar hamda. Shuning uchun hali aytdik-ku, baribir endi bizni soddaligimiz bor, ko'ngilchanligimiz bor. Lekin payg'ambarimiz marhamat qilganlar sallallohu alayhi vasallam, la yuldag'ul mu'min min juhrin wahid marratayn. Mo'min bir teshikdan 2 marta chaqilmaydi. Ya'ni o'sha ataladan og'zi kuygan odam qatiqni ham pudab ichishi kerak. Ya'ni inson, biz ko'p kuzatyapmiz-ku ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa aldanayotgan odamlarni. Demak, ularning holati bizga dars bo'lishi kerak-da. Demak, ertaga biz ham shularga o'xshab aldanib, biz o'sha G'azodagi yetim bolalarga deb ehson qilyapmiz-ku, lekin aslida u qayoqqa ketyapti, masalan, u mablag'. Shuni bugun ma'lumot tekshirish imkoni bor-da. Masalan, hozir biz nima deydi? Texnika asrida yashayapmiz. Mana shu joyda keyin ogiz buni bir qiziqib ko'rganmiz. Bu narsa yetib borganmi, u yoqqa yetib boryaptimi yoki bu? Yo'q, men shu videolarda ko'rganimni endi ehson qilayotganim o'sha bolalarga oziq-ovqat, shu suv olib berishayotgandek deb o'ylaganman, lekin so'ramaganman, qayerga ketyapti bu pul deb. Hozir endi bu yerda suhbatdan shu kelib chiqib ehsonni shu qayerga qilinayotgani va qayerga ishlatilayotganini biladigan joyga qilishligi tushundim. O'zi domla o'sha gapda hali biz rosa xijolat bo'ladigan xalqimizda o'zi hali ehson berayotganda surishtirish degan narsa, lekin aytganingizdek bu jiddiy masala ekan. Rahmat, endi studiyamizda singlimiz ham borlar, chunki G'azodagi bolalar masalasida ayollar ko'ngliga tegish osonroqda. Ming afsus. Mana shu holatga tushib qolgan singlimizni ham so'zlarini eshitsak, marhamat. Assalomu alaykum. Men 2024-yil o'zim pedagog bo'lganim uchun oliy ma'lumotli, oliy toifali ingliz tili o'qituvchisiman. Bu o'tgan safar huquq-tartibot organlari bilan gaplashganimizda oliy ma'lumotlilar ham aldanib qolyapti G'ayrat xo'jaga degandi. Aynan shunisi achinarliki, u yerda o'zi har yili maktab o'laroq o'sha ishlaydigan joyimda har yili Ramazonga yaqin bir quticha qilardik-da, har xil tashkilotlarga, masalan, yetimxonalarga, keyin qariyalar uyiga, nogironlar uyiga bir ehson sifatida olib borib berardik-da pulni. O'sha yili aynan G'azoda Falastin voqealari bo'lgan va juda ham bir o'sha sizni rahmingizni keltiradigan juda ko'p YouTube'da videolar aylangan. O'sha paytda men aynan G'azodagi bolalarni kuzatib borardim-da. Bu yerda hissiyotdan foydalanishgan deb o'yladim-da o'zimga o'zim. Ya'ni ayol kishimiz haqiqatda o'tda juda bir hissiyot ta'sirida men o'shani qutichani qilib, bolalardan butun o'sha pullar yig'ilgan va Murg'ak qalblar degan kanal bo'lgan o'sha tagida, YouTube videoni tagida kirganman. O'sha Said Muxtor hozir bilganimiz, yaqinda buni bildik, uni bilmaganmiz. Karta tashlab berilgan, yig'ilgan karta, o'sha yerda gaplashganman. Men ulardan rasmiy bu, men shuncha odamni pulini olyapman, men mas'ul bo'laman bu narsaga, haqiqatda yetib boradim deb savol berganman-da boshida. Hamma chunki menga qarshi bo'lgan, o'sha yerda aytishgan menga, ogohlantirishga, bormayapti pul deyishgan. Men u odamga ishonaverganman, tushunyapsizlarmi? Shunaqangi bir qattiq ta'sirli videolar qo'yardiki, realniy o'xshardi-da, realniy ko'rinardi-da. Ko'z mana shunday parda tortildi, bo'ldi, hech kim eshitilmay o'sha pulni kartaga, yana nalichka edi u, kartaga o'girib, kartangizga o'tkazib, kartangizdan shunaqa qilib o'tkazilgan. Yaxshigina summa edi-da u yerda. Va bu narsa bir marta emas, bir nechada marta takrorlangan-da. U keyin qutinikini berib bo'lganimdan keyin o'sha menda ishonch hosil bo'lganda, mana u aytgan bizga ishontirib, голосовой unaqa ovozli xabar jo'natganda, mana biz videolarda har bitta ehsonni отчётini, ya'ni hisobotini qilamiz, berib boramiz, ko'rishingiz mumkin deb ishontirgan. Xullas ishonib qolib, keyingi yili yana bir necha marta o'zim hisobimdan, o'zimning hisobimdan o'sha suvlarda mana qiynalyapti, yotoq bersanglar menimcha pul bersangiz yaxshi, ro'zador to'y qilsangiz menimcha summa bersangiz yaxshi degan reklamalarini shunaqangi endi professional darajada qo'yilganda u videolar bilinadi-yu. Masalan, aldayotganda bizda bor, mana o'zimizda ham mana filtr bo'lish kerak. Men
filtr bor deb o'ylaganim xato bo'lib chiqqanda, ya'ni o'sha hozir shunaqangi odamlarga ham, yaqinlarimga o'zim aytaman, hech kimga ishonmang. Hech kimga aynan o'zingiz bilgan yaqiningiz bo'lmagunicha ishonmang deydigan bo'ldim hozir. Shuning uchun men hozir ko'rib borayotgan, kuzatib borayotgan hamma butun hozir dunyodan har xil chekkalardan kuzatishligi mumkin. Aynan Ramazon oyida bizani shu rahmimizni keltiradigan videolar tarqalishi mumkin. Iltimos sizlardan, hammanglardan men bu katta dars bo'ldi-da menga. Shaxsan juda katta dars bo'ldi. Bu narsani haqiqatda domlamiz aytgandek yaqinimiz, qo'shnimiz, birodarimiz, yaqin bilgan odamlarimizdan qidirishimiz birinchi o'rinda kerak ekan. Aslida masalan O'zbekistonda agar umuman hech kim qolmaganda ham o'zi boshqa masala, endi hech kim qolmagan. O'sha bu katta ta'sir bo'lgan, ya'ni Falastin voqealari ularda bir niqob kiyib olishiga sabab bo'lgan. Endi biz uni jabr deydi. Sen bir savol beraman, biroz nozikroq bo'ladi. Javob bermasligingiz ham mumkin. Yo'q, bu savolga javob bermayman desangiz qabul qiling. Turmush o'rtog'ingiz bilan maslahatlashganmiz? Turmush o'rtog'im qarshi bo'lganlar-da, keyin ko'ndirganman-da amallab, ishontirganman. Turmush o'rtog'im eng qizig'i shuki, turmush o'rtog'im baraka topkur, noto'g'ri bu, bormaydi, sen aniq bildingmi deganlar. Men bildim deganman. Men bildim, borarkan deganman-da, shu videolarni ko'rsatganman. Yo'q deganlar, sen menimcha noto'g'ri ish qilyapsan, qara lekin deganlar-da. Bu masalada mayli, yana o'zing bilasan deb, ya'ni yana o'zimga ozgina tashaganlar-da. Men tap tortmay shu tashaganman-da. Shu ish bo'lgan. Musulmonlarning qalbi yumshoq bo'ladimi, domla? Endi musulmon odam to'g'ri so'z bo'lgani uchun boshqalarni ham o'ziga o'xshatadi. Ya'ni o'zi musulmon yolg'onchi bo'lmaydi. Albatta, payg'ambarimiz mana g'oshcha falaysa minno, kim aldasa bizdan emas deganlar. Shuning uchun u bo'lib ham bu shaffof bunaqa hassos masalada aldamayapti deb o'ylaydi endi har qanaqa inson, lekin endi shunaqa biz o'ylagandan ham ko'ra yomon bir o'zini shaxsiy g'araziga yetish maqsadida men o'zim bir qadrdon akamizni ko'rganman. Shunaqa bir Hindistonda og'ir operatsiya deb katta pullarini olgan bir firibgar odam. Keyin u kishi bilgandan keyin unga qo'ng'iroq qilsa kulayotganmish-da, haligi ustidan kulib, haligi xuddi mana qalaysan degandaqa qilib, haligi u bir nima deydi, kechirim so'rab yoki bir noqulay ahvolga tushishni o'rniga qaytanga o'zini shunchalik darajada bir ustamonligidan, firibgarligidan faxrlanayotganmish-da. U akamiz shunaqa ajablanib gapirib berganki, shu darajada bir inson bir manfur bo'lishi mumkinmi? Masalan, shunaqa darajada bir odamlarning ishonchiga kirib, shu bir insonni masalan shu jigar sirrozini operatsiyasiga deb $30,000 pulni yig'ib turib, shu aldab qochib ketib, yana qilmishidan uyalishdan o'rniga kulyapti. Mana qalaysizlar, popladimmi sizlar degandaqa qilyapti. Xudodan qo'rqmaysanmi? Xo'p, bizni aldabsan, biz qo'limizdan hech narsa kelmas. Xudo ko'rib turibdi, ertaga qiyomat bor, oxirat bor desa, nima deyapsan deb haligi. Demak, u unaqalar oxiratga ham ishonmaydi. Oxiratga ishonsa, u bunaqa ish qilmaydi-ku. Demak, o'sha oxiratga iymoni yo'q odamlar, ya'ni bir gap bor-ku, uyalmasang xohlaganingni qil deydi. Demak, uyalmagandan keyin har narsani kutish mumkin-da unaqa odamlar. Hurmatli kuzatuvchilar, ayrim hollarda ko'ryapman. Endi onlayn kursda shu mavzu hozir shartmi degan masalalarni ham aytishadi. Agar mana hamma narsasini chetga chiqarib tashlang, mana hamma narsasini chetga chiqarib tashlang, javobgarlik masalasi bor bu yerda. Mana qolgan mana hozir deylik dinga ishonmayapsiz, mana bu tarafini mana domla aytdilar, bergan puling qayerga borish senga juda ham muhim deb aytib turibdilar. Mana uni hisobga olmayapsiz, buni hisobga olmayapsiz, buni hisobga ol. Aslida hisobga olishingiz shart. Mana shuni ortidan terrorizmni moliyalashtiryapti degan ayb qo'yilib ketyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, buni yengil sanamang. Fikrat tahliliy dasturda biz maksimal darajada jiddiy mavzularni olib chiqishga harakat qilamiz. Siz o'ylamang, bu nega bu mavzu to'satdan. Birinchidan to'satdan emas, bu ikkinchi kursda bu yo'nalishda. O'zi aslida professor Farhod Karimov bilan biz Suriya haqida yozda ham kurs o'qiganmiz. Eng kam biz hatto o'sha nashid masalasida ham ko'p aytganmiz. Juda ham ko'p aytyapmizki, mana shu nashid masalasi O'zbekistonda nega ko'tarildi o'zi? Mana oddiy sabab. Chunki o'sha yerdagi ba'zi guruhlar o'ziga madhiya qilib oldi buni, bu yerda bilib bilmay eshitib qo'ydi kimlardir. Shu vaqtgacha bu masala ko'tarilganmidi? Yo'q, albatta. Shuning uchun mavzu jiddiy. Agar hech narsani men hisobga olmayman degan taqdiringizda ham huquqiy javobgarligi buni juda ham
qo'rqinchli. Tasavvur qilasizmi? Terrorizmni moliyalash aybi bilan odamlar ayblanadi hozir. O'tgan safar huquq tartibot, o'tgan safar prokuraturadan, ichki ishlardan odam o'tirdi shu yerda. Menimcha ancha ishonarli chiqqan bo'lish kerak. Ayblovning moddasi juda ham qo'rqinchli. Mana shunga. Bu hali kimgadir ziyon yetkazibdi degan huquqbuzarlik emas. Hurmatli kuzatuvchilar, agar juda jiddiy demayotgan bo'lsangiz, demak bu ko'rsatuv sizga emas. Lekin ishoning, men uzr so'rayman, birinchidan hissiyotga berilgan, chunki ayrimlar hozir bu shartmidi? Shart. Bugun bu oy Ramazon oyi. Hammani bir ko'ngli yumshab shu Doğru, mana Ramazonda hamma yaxshilik qilishga ko'proq harakat qiladi. Ya'ni pullar, ehsonlarni ham shu oyda bergisi keladi. O'zi zakotni Ramazonda faqat bersin degan gap yo'q, to'g'rimi? Yil 12 oy berish mumkin. Yil 12 oy berish mumkin, lekin biz Ramazonda berishga harakat qilamiz, savobini ko'paytirib, insonmiz-da. To'g'ri. Savobini sal ko'paytirib olaylik. Shuning uchun bu narsa qilinyapti, hurmatli kuzatuvchilar, Ramazon oyida aynan deb. Shuning uchun bu jiddiy masala. Studiyamizda professor Farhod Karimov, assalomu alaykum Farhod aka. Mana hozir akamiz ham singlimiz ham aytdilar. Endi ishontirishganda, Endi sizga savol. O'zi g'azoga pul rostdan yetib boradimi? Avvalambor assalomu alaykum. Agarda g'azoga nimadir yetib borish imkoniyati bo'lsa, u yerda jinoiy tunnellar vazirliklari yo boshqa tashkilotlar tuzilmagan bo'lardi-da. Ya'ni bugun Yaqin Sharq mintaqasi shu darajadagi diqqat markazidagi butun dunyoni uni biror bir hududdan bir narsa yetib borish masalasi juda ham qiyin. Faqatgina o'sha rasmiy tashkilotlar, Birlashgan Millatlar Tashkiloti yoki rasmiy o'sha xalqaro jamg'armalar bor. U jamg'armalar davlatlarni o'zini yoki yirik kompaniyalar o'zini moliyasi hisobidan shakllanadi. Unga jismoniy shaxslar, oddiy fuqarolar borib pul tashab bera olmaydi-da. Ular u faoliyat bilan shug'ullanmaydi ham. Masalan, o'sha Financial Action Task Force degan tashkilot bor. FATF deymiz biz oddiy til bilan, siyosatshunoslar. Mana shu tashkilot har yili monitoring e'lon qiladi-da. Terrorizm qaysi yo'llar bilan moliyalashtirilyapti, qanaqa amaliyotlar bo'lyapti va bu dunyoga ochiq. Insonlar ozgina izlansa, qanday yo'llar bilan terrorizm moliyalash. Terroristlar kimlar? Ular siyosiy tashkilotlar, siyosiy harbiy tashkilotlar. Ular kimningdir proksi kuchlari. Ya'ni qaysi mintaqada buyurtmaga asosida ishlaydigan tashkilot. Boshqachasiga nomlab bo'lmaydi ularni. Qanaqa qiyofada bo'lsa, diniy qiyofada, ayrimlar boshqacha qiyofada, milliy qiyofada, natsistik qiyofada, farqi yo'q, ularning funksiyasi bitta. Ular ma'lum bir mintaqada buyurtmani bajaradigan tashkilot. Qaysidir davlatga shantaj, hukumatga shantaj yoki beqaror chiqarishmoqchi bo'lsa, ularni qo'zg'ashadi. Lekin ularni moliyalashtirish qanaqa bo'ladi? Rasmiy moliyalashtirish juda ham nima deydi, muammo. O'sha siyosiy bilinib qoladi, chunki hisob raqamlari boshqasi bor. Shuning uchun ham o'zini o'zi ko'rish uchun ular turli xil nima deydi, targ'ibot ishlarini amalga oshirish orqali odamlardan shunchaki bir tomonlama pul yig'ishadi. O'sha FATF tashkiloti, Financial Action Task Force, mana oxirgi tanishib chiqqanim, bugungi kunda 10 ta eng mashhur bo'lgan terrorizmni moliyalashtirish usullarini hisobotini berganda, birinchi o'rinda fake fondlar. Ya'ni Falastinga yordam, Suriyaga yordam, shunaqasi ham bor ekan, mana Venesuelaga yordam degani ham bor ekan. Venesuelani bugun Maduro olib ketishdi. Endi misol hamma musulmon emas-ku. Musulmon bo'lmagan jamiyatlar ham bor. Ular endi Janubiy Amerikalar uchun boshqa. Keyin Afrika bo'yicha juda ham ko'p fondlar bor ekan. Ocharchilikka qarshi bolalarni misol uchun o'sha baklashkada suv videosini qo'yishadi-da, butun Yevropadan milliard pul yig'ishadi-da. Mana shunaqa fondlar bor ekan. O'sha har xil o'sha darknetda yuradi bularning naqalari, asosan bular o'sha kriptovalyutalarni oldi berdi qilishadi, hisob ko'rinmasligi uchun. Mana shu shaklda odamlar, mana biz hozir musulmonlar deyapmiz, xristian yoki umuman boshqa din vakillari ham, nasroniylar ham bunaqa fondlarga aldanishadi-da. Demak, biz bunda yolg'iz emasmiz. Ha, ishonishmasa FATFni naqasga qilishi mumkin. Masalan, mana bizda ko'p musulmon mamlakatlarda ko'p tarqalgan, misol uchun masjid quramiz. Masjidga qiling, yordam qiling degan har xil fake naqalar qo'yishadi. Qaysidir bir masjid qurilishini qo'yishadi-da, plastik kartani qo'yadi. U plastik kartani egasi u plastik kartasidan foydalanayotganda xabari ham yo'q. U nomiga qayerdadir ochilgan. Metrodan chiqishlarda sim karta sotadi, boshqa qiladi. Xullas, yoki kimgadir vaqtda berib qo'ygan, o'zi ham esida yo'q uni fonaqasidan. O'shunaqa shakllarda, demak, kiber jinoyatchilar tomonidan fondlar shakllanadi. Va ular tushishi bilan yo'q qoladi u pul. Izn top bo'lmaydi u pullar. Va shunday qilib, oxir oqibatda endi topsa bo'ladi, murakkabda juda ham. Oxir oqibatda qandaydir bir xalqaro terrorist tashkilotni o'sha turli xil xorijiy xalqaro hisob raqamlariga borib tushadi u pul. Kam pul, lekin millionlardan kelib tushadi-da u.
bir dollardan tushsa ham millionta odamdan 1 million dollar bo'ladi-da. Bu qanchadan qurol sotib olishga, qanchadan qancha o'sha yerdagi narsalarni yopishga yetadi. Odamlar hissiyoti bilan o'ylashadi. Trendda bo'lgan mavzular. Farhod aka, siz aytyapsiz, fondlarga tushadi deyapsiz. Masalan, O'zbekistonda agar biror bir jinoyatchi fond ochadigan bo'lsa, uni bir deganda topamiz va yopamiz. Shunday. Ular qilmaydigan yurtlar ham bormi? Yo'q, mana misol uchun u fondlar O'zbekiston banklarida hisob raqami ochilmaydi-da. Kartadan kartaga o'tkazilinadi-da, ma'lum bir joydan chetga chiqib ketadi. Yoki kriptovalyuta shaklida chetga chiqib ketib qoladi. Uni usullari bor-da, misol uchun o'sha FATF tashkiloti buni doimiy ravishda aytadi. Bu Suriyada bo'ldi shunday. Men o'zim Suriyani tadqiq etganman. 1000 dan ortiq shunaqa jamg'arma bilan ishlagan. O'sha yerda 2015-yilda fuqarolik urushi bo'lganda, o'sha butun dunyo koalitsiya qilib, demak, IShIDga qarshi operatsiya qilinganda, IShIDda pul tugamaganda. O'z-o'zidan o'rganilgan. Qayerdan buncha pul shakllanyapti? 1000 dan ortiq tasavvur qiling. Fondni o'zi. Bir kunda bittasidan 1 million tushsa, 10 million tushadi, agar 10 ta jamg'arma bo'lsa, milliard tushadi-da. Va u masala mana shu ishonuvchan yoki bir qandaydir bir hissiyoti bilan yuradigan odamlarga orqali keladi. Ya'ni keling mana shu narsani qiladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi noqonuniy narkotik savdosi orqali. Bu ham terrorizm moliyalashtirishga ikkinchi o'rinda turadi bugun o'sha shu tashkilotni unaqasiga ko'ra. Uchinchisi yana bitta narsa bor, biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan. Noqonuniy fake savdo platformalari orqali. Masalan, elektron savdo o'zim unaqa avj olib ketgan, nimadir sotasiz, boshqa qilasiz, ijtimoiy tarmoqqa o'tirganda qanaqadir platforma taklif etadi. Shuni oling deydi. U rasmiy mana bu unaqalanda Google'dan olinadigan yoki misol uchun App Store'dan olinadigan yoki masalan o'sha olamiz-ku unaqalarni, prilojenyalarini. U yerdan olinmaydi-da u. Ijtimoiy tarmoqqa qo'yiladi, o'sha kirasiz, ustanovka qilinadi, ya'ni o'rnatiladi. Shu orqali demak noqonuniy savdoga kirib ketiladi. Oddiy ruchkani ham internetdan sota olaman desangiz, u fake bo'ladi. Bir marta ko'chiriladi, shu bilan u dastursiz bloklaydi. O'sha natijasida u terroristik tashkilotlarga yoki noqonuniy tashkilotlarga mollashtirib ketib qolyapti-da. Bu ma'ni gapim emas, bu aynan o'sha xalqaro tashkilotlarda yillar davomida o'rganayotgan masalasi. Va uchinchisi mana bu yil 4-o'ringa chiqibdi bu. Oldin 7-o'rinda turardi. Men 2021-22 yillarda kuzatardim. Ijtimoiy yordam ko'rinishidagi turli xil to'lovlarning xayriya, ya'ni kasal bo'lib qoldi yoki bo'lmasam o'sha nogironligi bor bo'lgan yoki nochor bo'lib qoldi, uysiz qolib ketdi, uy yonib ketdi yoki boshqa shakllarda. Mana shu hozir 7-o'rindan 4-o'ringa mana shu 4-o'ringa chiqdi mana shu oxirgi 2 yilda. Qanaqadir sabablar bor. Odamlarning ijtimoiy tarmoqlar orqali o'sha bu narsalarga ko'proq berilib ketish natijasida. Mana Instagram yoki YouTube yoki boshqada ko'rinib turadi-da, bitta misol uchun nochor odamni misol uchun videosini qo'yadi. U allaqachon oldingi videolar bo'ladi-da, lekin pastda ko'rilayotgan hisob raqamlar yangi. Va uni rekka qo'yadi va doimiy ravishda aylanadi u. U nazoratini qilib to o'sha kiberxavfsizlik bilan kurashuvchilar topguncha u shaklini o'zgartiradi. O'nlab, yuzlab videolar fake video shaklda bo'ladi-da. Masalan, oddiy holat, bu shart emas g'azo bo'lib ko'rinishi. Shu yerda o'zida ham misol uchun qandaydir nochor holatga tushgan odamlarni, misol uchun ayrim holatlarda aktyorlarni ham yollash holatlari bo'lgan. Va shular orqali demak, mana shu jarayon hozir mana FTFni unaqasiga ko'ra 4-o'ringa chiqibdi. Odam savdosi yoki masalan reket va bosqinchilik. Bular ham o'z terrorizm moliyalashtirishga undan tushgan pullar bu yoqqa. Bu ko'proq bilasizmi? Men o'rganganim narsa natijasida bo'ldiki, xorijda yuradigan diasporalarda bo'lar ekan. Nega? Ular ko'proq ojizroqda. Ya'ni migrantlar ma'lum bir joyda turadi. Misol uchun bir davlatda misol uchun o'zbekistonliklar borib yashayapti. 10-15 ta yashaydi. Tashqaridan kelib o'zini misol uchun huquqni muhofaza qilish organlari sifatida ko'rsatish mumkin yoki bir zo'ravonlar, mafiya yoki bir kuch, nima deydi, ko'chada kuch ishlatuvchi bir guruh sifatida ko'rsatib, o'sha yerdagi misol uchun migrantlarni, ya'ni himoyasi sust bo'lgan qatlamlar bo'ladi-da yerda. U davlat fuqarosi emas, chunki u ro'yxatda o'tirmaydi va unaqangi himoyalanmaydi-da. Mana shular ham ko'p holatlarda tushib qolyapti ekan. Va yana bitta masala kriptovalyutalar. Bugun mana o'tgan hisobotlarda yo'q edi kriptovalyuta. Endi qo'shildi. 8-o'rin, 7-o'rinda hozir. Kriptovalyutalar. Kriptovalyutalar uni orqali biz pul ishlaymiz, boshqa qilamiz degan noqonuniy kriptovalyutalarda. Bular ham bugun terrorizmni moliyalashtirishda juda ham faol kirib kelayotgan moliyaviy resurs hisoblanadi. Mana hozir so'nggi ma'lumotlardan ko'ra islom davlati, men o'zim mana shuni islom davlati demagan bo'lardim.
nom qo'yib olishgan. shunaqa nom qo'yib olishgan Odamlar jalb o'zi qilish uchun. iblisda endi o'zi bu haqiqiy musulmon bunday qilmasdi. Bu tashkilot qanday tuzilganini hamma biladi. Qarang. Ko'pchilik biladi. Yana eng yomoni hozir butun dunyoga o'sha IShID deb yuribdi-da. Nomi nima ekansa, hali islom so'zi ichida yana ishlatirib ketadi, ming afsus. Islom davlati tavhid va jihod katibasi boshqa terroristik tashkilotlarning media bloger va yo'lovchilar tomonidan mana hozir aytib o'tamiz, ya'ni mana boya menga ham biroz g'alati tuyulganda murg'ak qalblar deb aldash juda ham dahshatda. Endi bu odamni o'ziga tortadigan nom-ku. Murg'ak qalblar, Allohning jamoasi, saxovatli qo'llar, Afrikada quduq qazish, Shom minbar. Mana shu Afrikada quduq qazish ham juda ham faol bo'lib ketdi oxirgi paytlarda. O'sha yerdagi bilamiz, Afrikadagi juda ham ko'p o'sha eng katta tashkilotlardan biri. Afrikadagi terrorist tashkilotlardan ayni IShID ham bor u yerda va biz bilgan Markaziy Afrika hududidagi terrorist tashkilotlar aynan shu suv chiqarish bahonasida ham juda ham ko'p pul yig'ib olishgan. Pul o'shalarga ketadi deysizmi? O'sha yerda ketadi. Afrikaga borib tushadi, ular qurol yarog' sotib olishga ishlatishadi. Quduq qazishga ketgan. Aha. Ming afsus. Endi akamizga yuzlanamiz. Faqatki bular aynan mana shunda jabrdiyda bo'lib qolgan insonlar, ularni biz ko'rsatmasdan ayrim kuzatuvchilar ishonishmayapti. Endi uzr, siz ishonishingiz uchun ularning suratlarini ko'rsata olmaymiz. O'zbekiston ijtimoiy davlat. Biz ularni ruschada aytganda pastava qilmoqchi emasmiz. Lekin ular biz birinchidan rahmat deymiz. Masalan, boshqa odam balki chiqmagan bo'lar, lekin bular bo'lib o'tgan voqeani aytishimiz kerak deb kelishgan uchun rahmat deymiz. Savol. Mana G'azoga pul yuborish deb sizdan so'rashayotganda, bu baribir diniy masalada ko'p jihatdan. Shuni biror bir masjid imomidan yo bir ahli ilmdan so'rab ko'rmaganmisiz? Men nima qilsam bo'ladi, mana shunday deyapti deb qiziqib ko'rmaganmiz. Agar javob bermasangiz qabul qilaman. Yo'q, so'rab ko'rmaganman. Men videoda u bola o'zbekcha gapirib, o'sha bular ham aytganlaridek bolalarni shunaqa ko'rsatdiki, odam yuragi ezilib ketadi. Ko'rib, ani ko'ziga yosh keladi. Shunday ezilib ketadi yuragi. O'zbekcha gapirayotgani, ani bola shunaqa gapirayotganiga u bolani aldotdi deb o'ylamaydi hech kim. U bolani aldotdi deb men hayolimga ham kelmaganda. U bola o'sha yerda haqiqatan o'sha yerda yetim yesirlarga yordam beryapti degan narsa, bitta o'sha narsa kelyapti kallamga. Bo'ldi. O'sha narsa kelgan, o'sha narsadan men aloqaga chiqib qolganman-da. Qanaqa hissa qo'ysam bo'ladi deb. Siz ham so'rab ko'rmaganmisiz bir masjid imomidan, bir ahli ilmdanmi yoki turmush o'rtog'ingiz orqali kimdandir so'rab? Hozir bu savol tug'ilib qoldi haqiqatdan, chunki masalan G'azodiy masala bu ko'proq diniy masala, bir musulmon qiynalyapti degan narsa o'tadi-ku bizdan va xayolga darrov keladi. Buni hukmi qanday ekan, o'zi nima qilishimiz kerak degan masala. Eng qo'rqinchlisi shuki, bu narsani ya'ni bilaman, o'sha surishtirish kerakligini hammasini bilib turgan holatda anaqa qilganman-da. O'sha narsani haqiqatda ustozlar har doim aytishardi, o'sha yoningdagiga, yaqiningga oldim yaxshilik qilgin, ota-onangga yaxshilik qilgin, qo'shningga yaxshilik qilgin, yoningdagiga qilgin. Bu narsani anglagan holatda anaqa qilganman, so'ramaganman aytgan savolingiz, ya'ni hech qaysi bir diniy ulamoga borib mana shunaqa deyapti deb ko'rsatib, balkim aytganimda ular ham yo'l yo'ruv ko'rsatardi. Hurmatli kuzatuvchilar, yana bir bor eslatib o'tamiz. G'azoga yordam bersa bo'ladi, faqat rasman davlatlar BMT orqali. Mana shunday. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, mana hozir O'zbekiston ham a'zo bo'lgan Tinchlik kengashi, bu yerda bilasiz, G'azoni tiklash bo'yicha, ming afsus hozir ham Eron masalasi boshlanib qolgani uchun bu to'xtab turibdi. Mana shunday rasman yordam berish mumkin. Lekin buni davlat qilyapti. Mana O'zbekiston davlati bu ishni qilayotgan bo'lsa, hisoblang, bu bizning nomimizdan qilyapti bu ishni. Chunki u bizning soliqlarimiz u yerda. Bizning nomimizdan har bir fuqaro shundoq ham hissa qo'shyapti. Endi shundan kelib chiqqan holda davlat o'zini hammamiz nomimizdan yordam berayotgan bir vaqtda biz qanday yo'l tutishimiz kerak? Biz ehsonni qayerga qilishimiz kerak? Shu o'rinda Alloh taolo Qur'oni Karimda Astagfirullah fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ya'ni bilmasalaringiz zikr ahlidan so'ring. Va ma'udhurun liza aqlin bi jahlin, ya'ni dinimizda o'sha aqllik inson bilmasligi uzr hisoblanmaydi-da. Mana qonunda ham bor, bir jinoyat sodir etgan jinoyatchi jinoyat ekanligini bilmasligi aybini yengillashtirmaydi, to'g'rimi? Ya'ni bizda aql bor, balog'atga yetganmiz, o'zimizga yarasha es-hushimiz joyida. Demak, biz har bir harakatimizni so'rab bilib qilishimiz kerak, xususan diniy masalalarda. Mana bu borada oldin ham aytdik, ya'ni bunga yechim bor. Ya'ni O'zbekiston musulmonlari idorasi huzurida fatvo markazi bor. Mana hozir 24 soatlik rejimga o'tgan.
o'sha 78 kodi bilan 150 33 44 yoki 1171 qisqa raqami ham ishlayapti. Shu tunu kun mana ustozlar, mutaxassislar shu fuqarolarimizni diniy savollariga javob berishga tayyor. Ya'ni 150 33 44 78 kodi bilan yoki 1171 qisqa raqamiga yoki jonli tarzda borib ekranda berib turing o'zi. Ekranda berishsa ham bo'ladi yoki fuqarolar mana jonli tarzda borib bevosita ya'ni muloqot qilib o'zlarini qiziqtirgan istalgan savolga javob olishlari mumkin. Va xorijdan ham hattoki xorijdan telefon qiladiganlar uchun ham fatvo.kol1 va fatvo.kol2 Telegram, WhatsAppda maxsus raqam ochilgan. Ya'ni istalgan vaqtda xorijdagi yurtdoshlarimiz ham telefon qilib mana savollarga javob olishyapti. Yoki mana fatvo.uz sayti bor, rasmiy. fatvo.uz rasmiy sayti bor. Shu saytga bemalol savol yo'llashlari mumkin. Dunyoning istalgan yeridan. Masalan, demoqchi bo'lganim bu borada ya'ni bahona yo'q. Masalan, men kimdan so'rashni bilmovdim, yo men kimga murojaat qilishni bilmovdim degan bahona ketmaydi. Aytaylik, o'zini mahallasidagi domlani tanimasa yoki bir qoniqarli javob olmagan bo'lsa, mana fatvo markaziga kechasi kunduz telefon qilsin. Xususan shunaqa savol, mana juda ko'pchilik telefon qiladi. Biz g'azoga shuna e'lon ko'rib qoldik, yordam qilsak bo'ladimi? Yo qilmoqchi biz, masalan, adimiy so'rayotganlar ham bor. Bor. Yaxshi, agar biz so'rayotganlar aytamiz, rahmat shunchalik himmat qilayotganingiz uchun, Alloh rozi bo'lsin. Lekin ming afsus yetib bormaydi u yordam. Siz aldanib qolishingiz bu 100% aniq narsa. Chunki bu siz aytayotgan narsalar birortasi rasmiy emas, norasmiy. Rasmiy bo'lsa, davlat orqali bo'lsa marhamat, masalan. Lekin bu siz aytayotgan narsalar ijtimoiy tarmoqdagi e'lonlar bilan hammasi aldov xolos. Sizni shuncha peshana teri qilib topgan yoki kimlardandir yig'ib yuborgan mablag'ingiz joyiga yetib bormaydi. Siz firibgarlar tuzog'iga tushib qolasiz. Shuning uchun bu nimalarga aldanmang. Birinchidan, ikkinchidan mana shariatda qoida bor, aytdik-ku, avval o'zingdan boshla, ortsa oila, undan keyin qarindosh urug', undan keyin qo'ni qo'shni, undan keyin mahallada. Demak, o'zini qo'ni qo'shnisini, qarindoshini ichida muhtojlar turganda begona joyga qilishlikka buyurmaydi-da. Shariat oldin o'zidan boshlash. Oldin boshlash. Qo'shnisi och bo'lib o'zi uxlagan odam to'g'ri. Mo'min bo'lmaydi, qo'shnisi och bo'lib turib o'zi to'q holda uxlagan odamda mana hadis turibdi-ku masalan. Shuning uchun demak o'zimizni jamiyatimizda mana yuqorida aytilgandek qolmagan bo'lsa ekan, mana minglab ehtiyojmand oilalar bor, uyga muhtojlar bor, yetim yesirlar bor masalan, yoki mana o'sha haqiqiy o'sha kasalmandlar, operatsiyaga boshqaga dori-darmonga muhtoj onkologik kasallar bor masalan. Oqtargan odam, izlagan odam albatta imkoniyat topadi. Mana hozir bir kuzatuvchi yoziblar. Endi odam mana bunday ko'rsatuvlarda bir xavotir borki, bu ehsondan qaytarish emas, hurmatli kuzatuvchilar. Uni to'g'ri qilish to'g'risida gap ketyapti. Hech xudo saqlasin, bu ehsondan qaytarish bu juda ham yomon ish. Faqat uni to'g'ri qilish, joyiga qilish va ehson qilib ham aybdor bo'lib qolmaslik to'g'risida ketyapti. Bir odam yozibdilar-da. Odamlar o'zini ota-onasiga ikkita non ko'tarib kelmayapti-yu, g'azoga pul yuborarmi deb yozibdilar. Bunday odamlar ham bor. Ya'ni bu tarafi ham bor, ya'ni ko'pincha u qirradan bu qirraga sakrab yuradi. Mana endi savol Farhod aka. Mana hozir bir ya'ni muxlislardan kelayotgan savol bor. Shuni sizga o'qib bersam. Mana biz akamizning holatlarida hamda ehson qilganingdagi mana sizni pullaringiz yetib bordi, mana endi zo'r bo'ldi. Mana falonchiga nimadir olib berdik, falonchini tuzatdik, falonchiga uy qurib berdik yoki ochida mana to'q bo'ldi degan videolar tayyorlashadi. Ular qayerda unda? Yo, mana masala 2003-yildagi voqealarni aytib beraman. Saddam Husayn hokimiyatdan ketgandan keyin, ya'ni ketkazishgandan keyin, Iroq urushidan keyin Iroqda juda ham ko'p Iroq aholisini urushdan keyin tiklash bo'yicha jamoatlar, fondlar ochilganda. O'sha paytda eng mashhur bo'lgan ijtimoiy tarmoq Facebook bo'lgan. Hali boshqa ijtimoiy tarmoqlar bunchalik mashhur bo'lmaganda. Odamlar bergan pulini arablarning o'zlari, xorijda yurgan arablar, boshqalar pulni bergandan keyin hisobdorlik so'rashgan. Buning uchun ishonasizmi, Iroqda bir necha o'nlab studiyalar tashkil qilingan. Hisobotlarni tashkillashtirish uchun. Va bu tizimni keyinchalik Suriyada, keyinchalik G'azoda, keyinchalik boshqa mamlakatlarda ham, Yamanda ham shu narsani qo'llanadi. Ya'ni siz bu sahnalashtirilgani bor. Ha, bo'ladi. Ko'p holatlarda shunday. Ya'ni studiyalar bor. Masalan, Yamanda bu studiyalarni kasalxonalar tashkil qilishgan. Ya'ni kasalxonalarda turli xil o'sha jabrlanganlardan keyin kelinadi, o'sha syomkalar qilinadi.
va bir marta berilgan, go'yoki berilgan narsani 20-30 ta epizod qilinadi. Bu hammaga taqdim etiladi. Va shu orqali hisobdorligini ta'minlash, nima deydi, ta'minlanayotgandek bo'ladi. Yoki bo'lmasam Sudanda o'sha chorrahada joylashgan shahar hozir esimdan chiqib qoldi. Bir muhokama qildik. O'sha yerda xalqaro tashkilotlarning kasalxonalari bor, shifoxonalari bor-da. Shu shifoxonalar yaqinda o'sha Sudandagi fuqarolik urushi bo'lgandan keyin bo'shab qolgandan keyin mana shunaqangi syomkalar makoniga aylanib qolganda. Va mana shu orqali mana siz bergan pul mana yaradorlarga yetib boryapti. U yaradorga yetib bordi yo'q, u fakt emas hali. Va o'sha bitta berilgan narsani, chunki yana hisobdorlik bo'lmasa pul kelmay qo'yadi-ku. U doim bo'lib turishi kerak. Doimiy ravishda hisobdorlikni ta'minlab beruvchi o'ziga xos studiyalar tashkil qilinadi-da. Va ular mana pulingiz yetib keldi, mana siz nomingizdan, mana vaziyat yaxshi bo'ldi, mana deb ko'rsatiladi. O ishonarli chiqadi. Ha, va juda ham ishonarli chiqariladi. Va bu hozir aytib o'tganimdek Afrikada juda ham urfga kirgan. Hattoki hayvonlarda fondi ham bor. Go'yoki Afrikadagi hayvonlarni, yovvoyi hayvonlarni ta'minlab. Bunga endi ko'proq o'sha g'arbliklar o'sha yovvoyi tabiatni asrab qolish uchun ko'plab pul ajratishadi-da. $50, $100 emas. Ular bir necha minglab dollarlarni qilishadi-da. O'sha Keniyani ma'lum bir qo'riqxonalarda borib syomkalar qilinadi-da, mana siz pulingiz yetib keldi deydi. Va u 50 kishi yorgan bo'lsa, 50 kishiga ham o'sha video bir xil tashlanadi. Ular bir-biri bilan solib tekshirmaydi-ku. Yo'q, kim tekshiradi uni? Uni solishtirish imkoniyati keyinchalik videolar yo'q bo'lib ketadi. Va bunday amaliyot o'sha men aniq bilganim o'sha 2003-yilda Iroqda ham bo'lganda, eng qizig'i. 20 yildan oshib ketdi. Ha, va hozirgacha odamlarda mana shunga aldanish bor. Hozir sizlarga qandaydir va hozir sun'iy intellekt chiqdi. U yasab tashlashni yasash holatlari ham ko'p. Hattoki o'sha sun'iy intellektni imkoniyatlarini bilmaydigan yosh katta odamlar ishonyapti ham unga. Sizlarga qandaydir hisobotmi nimadir berishganmi shu bo'yicha, mana puling yetib bordi, yo unisiga qiziqmaganmiz? Yo'q, hisobot berilmagan. Hisobot berilmagan. O'sha videoligida mana ehson qilayotganlarni ehsoninglar mana bunaqa bo'lyapti, mana bularga mana bunaqa narsa olib beramiz, qo'y so'yib go'sht tarqatamiz degan video. Umumiy hisobot. Umumiy hisobda shunaqa qo'yilgan. Sizda singlim? Umumiy hisobot. Umumiy hisobot berilardi gruppasida, kanalida har o'sha u ham har kuni emasda, bir haftada bir marta. Lekin ishonish uchun yetarli. Ha, ishonchli qilib, o'sha imенно qo'ylarni so'yayotgan prosesslari olinardi-da. Keyin mashinada borib, o'sha bir mashina qilib har bittasi xaltalarga solingan va o'sha chodirdagi, g'azodagi bolalarga berilayotgan syomkalar berilgan. Hisobotni shuni ham tashkil qilsa bo'ladimi? Yo'q, g'azoda o'zi xalqaro kuchlarni nima deydi, gumanitar yordam kirolmayapti. Birlashgan Millatlar Tashkiloti qancha ushlab turdik? Ko'k kaskalari qo'riqlaydigan yuk mashinalar Raqqa shahrida oylab yotdi. Shuni aytaman, qanday qilib? Endi bilmayman qanday qilib, u boshqa joylarda ham bo'lishi mumkin-da. Masalan, Yamanda bo'lishi mumkin. Masalan, qancha davlatlar o'rtaga tushdiki, qo'yib yubor bu gumanitar yuklarni. U yerda o'sha arab mamlakatlari havodan, vertolyotlardan, samolyotlardan tashlashdi oxiri, parashyutlar bilan-da. O'sha ham o'sha shikast yetib bordi o'shanda ham. Uni bemalol borib, to'rtta qo'yni so'yib, bunday tarqatadigan holat emas G'azoda. G'azoda umuman vaziyat og'ir. Juda ham u yerda gumanitar inqiroz u yerda. Buni ali sen nimadir yuborsan. Ha, u yerga mahsulot olib kirib, olib chiqishlik jinoiy yo'llar bilan amalga oshiriladi. Tunnellar vazirligi bor, boshqa har xil tashkilotlar bor. U dahshatli holat u yerda. Ya'ni sen bu joylar ko'rsatilmaydi-da. Joylar ko'rsatilmaydi. Ya'ni u yerda bemalol ehson qilib yuradigan odamlarning ichidan yurishligi juda ham qiyin. Murakkab, jismonan imkoniyat yo'q. Xalqaro tashkilotlar, davlatlar harakat qilib yotibdi. Qurolli kuchlar qo'riqlaydi ularni. Mana shu mahsulot gumanitar o'sha uchun ham o'sha maxsus palatkalarda chaqirtirib, odamlarni bu yoqqa keling, sizgacha yetib bora olmayapmiz degan holatlar bor. Lekin odamlar ham yetib kela olmayapti. Isroil Sahal u yerda hujum qilib, demak, juda ham gumanitar inqiroz shakllantirib qo'ygan. Mana endi rasmiy fondlar bo'yicha savol kelyapti. Xo'p, qayerlarga ehson qilmoqchi bo'lsak, qayerlarga qilamiz? Deylik, qarindoshlarimiz o'ziga to'q, hammasi yetarli. Vaqf fondi haqida ham aytib o'tsak, domla, keyin yana bir masala bor. O'sha boya zakot haqida aytib o'tganingizda, zakotning yetib borishi. Ko'pchilik xavotir oladigan joyi ham shuda o'zi, ya'ni zakot yetib boryaptimi yo'qmi? Va biz ko'ryapmiz, masjidlarda o'sha zakot bo'yicha alohida qutilar bor. Shular haqida ham bir to'liq ma'lumot berib o'tsangiz. Juda o'rinli savol. Haqiqatda fuqarolar demak shu ehsonimiz joyiga borish uchun qayerlarga murojaat qilsak bo'ladi deyishadi. Mana masjidlarda alohida mana Ramazon oyi kirib kelish munosabati bilan shu zakot, fidya, fitr sadaqa, ushur
uchun alohida ehson qutib qo'yiladi. uni boshqasiga o'zi aralashtirib Yo'q, bo'lmaydi. aralashtirilmaydi. Aralashtirib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Chunki bu kabi vojib sadaqotlarda ya'ni hali aytdik-ku tamlik, ya'ni o'sha kambag'alga mulk qilib berish shart. Shuning uchun umumiy ya'ni ko'pchilikka xizmat qiladigan masjid, madrasa yoki mana shifoxona kabi yo yo'l qurilishi yoki suv chiqarish shunga o'xshagan ko'pchilik foydalanadigan ko'prik qurish kabi ishlarga sarflab bo'lmaydi-da, chunki unda u shaxsiy mulk emas-da u. Ya'ni kambag'alni o'ziga mulk qilib berish kerak. Shuning uchun o'qiti alohida Ramazonda qilinadi-da. O'shanga tashaladi masalan va uni Ramazon hayitidan bir kun oldin maxsus taftish komissiyasi bo'ladi har bir masjidda. Eng kam 5 kishidan iborat. Ular masalan kamera yordamida ochishadi va kamera kuzatuvida sanashadi. U yoziladi u narsa. Ya'ni kupyuralar yozilib qancha pul chiqdi, qanaqa kupyurada va uni o'sha har bir masjid hududida shunaqa zakotga muhtoj bo'lgan ehtiyojmand oilalarning ro'yxati bor. Mahalla raisi bilan birgalikda, hamkorlikda masjid imom xatibi, mutavallisi va o'sha mahallaning raisi, xotin-qizlar kengashining raisi, mutasaddilar birgalikda olib kirib manzilli tarzda yetkaziladi. Qarang, men agar zakotim yoki fidyamni o'zimdagi masjiddagi qutiga solsam, o'zimni mahallamga yetib borish, o'z mahallangizdagi o'sha muhtoj shaxsga yetib borish ta'minlanadi va buni hisoboti beriladi. Musulmonlar idorasiga beriladi bu narsa. Bu masjiddagi holat. Bundan tashqari mana vaqf xayriya fondi bor. 2016-yilda shu prezidentimiz nimalar bilan tashkil topgan. Buni ham bo'limlari bor. Hozir mana ilovalar orqali ham o'tkazish mumkin. Masalan, kirsangiz vaqf xayriya fondiga zakot, masalan, fidya, ushur yoki ixtiyoriy sadaqa yoki yetimlarga yoki bir boshpanasi yo'qlarga uy-joy qurish uchun degan bo'limlari bor. O'zingiz ixtiyoriy ravishda o'sha bo'limga o'tkazasizda, buni shaffofligi ta'minlanadi. Ya'ni qancha pul tushyapti, yig'ilyapti va qayerga sarflanyapti. Chunki u yerda ham mana hozir masjidda 5 kishilik dekkan bo'lsa, u vaqfda kerak bo'lsa 50 kishilik taftish hay'ati bor. Ya'ni buni nazorat qiladi. qayerga ketayotgan. Qayerga ketayotganini. Chunki bu ertaga birinchidan Allohning huzurida javobgarlik bor, ikkinchidan davlatni, xalqning oldida javobgarlik bor. Shuning uchun albatta bu narsalar joyiga yetib borishligi ta'minlanadi. Endi mana yuqoridagi masalani yana bizda ham tajribada kuzatilgan holat. Firibgarlarda tajribada, statistikada shunaqa holat kuzatilganki, firibgarlar odamlarning ishonchini yo'qotmasligi uchun o'sha pulni hammasini o'ziga ishlatmaydi-da ular. Masalan, ko'p holatda kuzatilgan 1 yoki 2% o'sha kambag'allarga bu kishi aytmoqchi oziq-ovqat yo bir ustuvosh yo bir real holatda ham ko'rsatadi, videoga oladi. Mana tushgan pullaringizni mana sarfladik deydi. Endi masalan 100 ta odam ehson qilgan bo'lsa, 100 bir xil videoni tarqatsa, ular bir-biri bilan qattan bilib o'tiribdi. Shunaqa qilib, ya'ni aldash holatlari bor. Shu yo'l bilan ular odamlarni, ya'ni ishonchini saqlash uchun shunaqa firibgarliklardan foydalanadi. Mana hozir yozishyapti, O'zbekistonda ham qiynalgan oilalar bor-ku, o'shalarga bersa va boyaga endi aytganimizdek, demak masjiddagi qutilar to'g'risida aytib o'tdilar domla. Demak o'sha mahallangizga yetib boradi yoki mahalla raisiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilish ham mumkin ekan. Borib so'rab mahallada agar shunday kam ta'minlangan daftarlarda turadiganlar bor, boshqalar bor. Masalan, kimgadir faqat pul berish emas, misol uchun o'sha ayollar daftariga kirganlarda qanaqadir bir masalasini hal qilib berish mumkin-da. Ya'ni ijtimoiy yordam masalalari, yo'llari ko'p-da. Albatta. To'g'ri, hamma ham achinadi. Misol uchun davlat ham harakat qilib yotibdi. Masalan, G'azo masalasi bo'lsin, Suriya masalasi bo'lsin. Shuning uchun ham mana Tinchlik kengashiga a'zo bo'lindiki, o'sha yerni qayta tiklaylik. Va bu borada o'sha tizimli, aniq joyga yetib boradigan. Va O'zbekiston bu bilan befarq emasligini ko'rsatdi o'zi shundoq. Deylik, bizga qo'shni emas, lekin qadriyatlari Islom hamkorlik tashkiloti doirasida ham O'zbekiston doim faol bo'lgan. Aytib o'tish kerak, faqat endi ular bu narsani obro'sizlantirishga harakat qiladi-da. Ularga ishonmang, bizga ishoning, bizniki aniq yetib boradi boshqa. Ya'ni eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, demak, buning huquqiy tomoni juda ham og'ir. O'zi mana domla aytganlaridek, u dunyodagi javobi o'zi bu dunyodagi huquqiy oqibati ham juda ham og'irda. Ya'ni Farg'onaga ayrim muxlislar boya siz kelishingizdan oldin hozir boshqa mavzular yo'qmidi degan savollarni berishyapti, lekin ming afsus, mana shunday holat bo'lsa, biz buni olib chiqishga majburmiz. Boshqa iloji yo'q. Siz bilan yodingizda bo'lsa, Suriya haqida qancha ko'rsatuvlar tayyorladik.
Demak, hurmatli kuzatuvchilar, huquqiy oqibati juda ham og'ir. Qayta ta'kidlaymiz bu narsani. Qayta ta'kidlaymiz. Terrorizmni moliyalash degan ayb qo'yib yuboriladi. Xudo saqlasin. Bu og'ir narsa. Yana endi-ku buni bilib moliyalaganlar-ku, deylik, buni o'zi jazosiga ham tayyor bo'lsa kerak o'zi, chunki u bilib turibdi nima qilayotganini, u javobini o'zi beradi. Lekin yaxshilik qilyapman deb o'ylab bu narsaga aylanib ketsa, bu odamga juda ham og'ir botadi. Xo'p, tushunarli. Xo'p, mana endi boshidan o'tgan tabibdan kelib chiqib maslahatlaringiz. Maslahatim shuki, ijtimoiy tarmoqlarda shu videolar bo'ladimi, shu ehson qilinglar, G'azoda Falastinning bolalarga deyiladimi yoki shu Afrikada quduq qazishga deyiladimi, shunga o'xshash videolar bo'lsa, ya'ni oxiri yo'q, ular bu yerda emas, ularni bilib bo'lmaydi, qayerga ehson qilyapti, kimga qilyapti, yo'q, ularga mutlaqo ishonish kerak emas, ehson qilish kerak emas. Ehsonni o'sha etilganda oiladan, qo'ni-qo'shnidan, mahalladan boshlash kerak va o'sha qilinayotgan ehsonni qayerga borayotganini biladigan joyga qilish kerak. Albatta. Shu. Endi singlimizga bersak, chunki baribir ayollarning gapi yaxshiroq yetib borsa kerak deb o'ylaymiz. Chunki oliy ma'lumotli inson baribir, agar sizgaki ular yetib borgan bo'lsa, xavotirlidir baribir. Mana fikrlarga qo'shilgan holatda har bitta agar haqiqatda ehson qilmoqchi bo'lsak, avvalo Telegram gruppalari bo'ladimi, YouTube kanal bo'ladimi, o'sha spiskasi bor ekan, ya'ni ro'yxati bor ekan, shu ro'yxatda bo'lib qolishi mumkin-da. Men o'sha narsani tekshirib olish kerak ekanda. Agar u haqiqatda ketadigan joy bo'lishi mumkin-ku, haqiqatda o'sha yordam berish kerak bo'lgan kasal bo'lishi mumkin, bemor. O'shalarni bir tekshirish kerak ekan baribir va eng kamida va albatta har bitta qilayotgan ishimizda, bu nafaqat ehsonda, boshqa narsada ham aql tarozasiga qo'yib, o'ylab, o'sha 7 marta o'ylab, keyin keskin deydi-yu, shunaqa qilib so'rab, eng kamida shu yon atrofidagi yosh kattalarning gapiga ham kirib, ular bilan maslahatlashib ish qilish kerak ekan. Ayrim kuzatuvchilarimizga eslatib o'tamiz. Endi to'g'rishunoslar kursimiz onlayn, fikrat tahlil dasturi ochiq bo'ladi, yozib olib bermaymiz. Shuning uchun ham muxlislarning savollarini ham onlayn ko'rib turamizda. Nega ko'rsatmayapsiz? Ular o'zi rostda kam odammi degan savollarni berishadi. Men aytgan bo'lardim, ularning o'rniga tushib qolmang. Mana shunday. Ularning o'rnida bo'lib qolishni sizga umuman tavsiya qilmaymiz. Lekin men boshimdan o'tkazgan o'sha holat haligacha mana yana qaytib keldi-da, meni olib ketishgan, ishlab turgan joyimda ichki ishlar xodimlari men nima bo'lganini tushunmayapman. Hammasi yaxshi. Dars o'tayotgan joyimda olib ketishdi-da meni. Dars o'tayotgan joyimda bu shok holatga tushib qolasizda, bu qattiq zarba bo'ladi bu. O'sha narsaga tushmaslikni men dushmanimga ham ravo ko'rmayman-da. Bu qattiq stress bo'ladi. Insonning miyasida ming xil narsa o'tib ketadi. Oilasi-yu ko'zini oldidan o'tib ketadi-da. Butun hayoti qil ostida turib qolar ekanda. Bu siz kichkina deb bilayotgan narsa, hurmatli tomoshabinlar. Men hozir realmisiz deyotgandirsiz, lekin men hozir ichimdan chiqib gapiryapmanki, bu narsa holatga tushishingiz bu dahshat. Siz butun boshli karyerangiz bo'ladimi, bir deganda hammasi yo'q qolishi mumkin. Kichkinagina qadamingiz bilan shu bergan ehsoningiz bilan sabab bo'lyapti bu narsa. Yana Xudo saqlasin, bu narsa yana birovni o'limiga sabab bo'layotgan bo'lsa, birovga ziyon yetkazishga sabab bo'layotgan bo'lsa, kursni mana shu nuqtada yakunlaymiz, chunki singlimiz juda og'riqli gapni aytib o'tdilar. Sizlarga kattakon rahmat. Kelgusi yaxshi kurslarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat.